assalomu alaykum mana yana bittasi tayyor bo'ldi qirg'iziston issiq kuli ketyapti bu yoqda o'n ikki komplekt tojikistona atilyapti olaklari ham sinmaydigan kalyon olaklarda qilingan buyog'i deko karkazlarimiz ham bor to'quvlarni ham o'rgatib qo'yiladi to'qilishlari ham ota sifatli xudo xohlasa bu birinchi ishimiz bu сразу eksport qilinyapti qo'shni davlatlarga tojikistonga ketyapti

yo qo'lida to'qiladi bular ручной уже bitkon bo'ldi уже bitta so'zi kattai so'zibu yoqda ham bor eiikkia yonaman ya bular to'qiishlarim juta go'zal kimga shunday stul stullar shularni стaloylari kerak bo'lsa bemalol mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar mana shu o'n to'qqiz to'qsonbi yigirma to'rt soat ishlaydi whatsapp telegram hammasi bor bu faqat ratanga moslangan bunisi katta modellarni ham chiqaradi yana bitta rolik qilib berilyapti katta modellarga qozog'istonga ketadi xudo xohlasa ikki kundan keyin tayyor bo'ladi juda katta roliklar bu bunisi xudo xohlasa qazog'istona jo'natiladi bu ham faqat ratan chiqarish uchun keyin отдельной rolik olaman deganlarga отдельный roliklari ham bor o'zim yig'ib olaman yoki bitta ikkita kerak deganlarga sotilaveradi ular